Babam. Farizaxon, yaqinda to'yimiz. Shunga man endi aktyorman, blogerman. Ertaga qizlar bilan rol o'ynasam rashk qilmaysizmi? Voy, yo'q, rashk qilmayman, san'atni tushunaman. E, yo'q, ketaman. Fariza, qayerga ketyapsan? E, qo'yib yuboring, kim u qiz? Aktrisa? Sizga qo'ldan ushlamang degandim-ku. Qanday ushlamayman? Mani kasbim shunaqa. E, kasbingizga ham Sen sizni. boshida unaqa demaganding-ku. Bahona qilmang, sizga ushlamang degandim. Agar noto'g'ri tushunmasangiz, ertalab nechida turasiz? Voy, man xo'rozni o'zim uyg'otaman, siz xavotir olmang, vaqtli turaman. Izlaganimni topdimmi deymanda. Fariza? Ey Fariza, tur. Ozroq uxlay, 10 bo'lsin, turaman. Ö, soat 1 bo'ldi, обед bo'ldi, tur a. Sen xo'rozni uyg'otarding-ku. Uyg'otaman, to'g'risi. Yo'q, xo'roz o'ldi, xo'roz. O'lmay tursin. Tavba qildim. Farizaxon, gulimni tashladingizmi? Ha, tashlab yubordim. Qarang, ovqat qilishni bilasizmi? Voy. Турецкий deysizmi, корейский deysizmi, hamma pizzalarni ham qilishni bilaman. Pitsa ham qila olasizmi? Qaysi duolarimda so'radim sizni? Ey, man to'g'risini aytyapman. Bilmasam. Osh bo'lsin. Молодец. Pitsani lekin yoribsan. Bunisida aldamabsan lekin, gap yo'q. Yo'q. E? Va мошенник. Bellissimo pizzadan olib kelganmiding? O'zing qilmaganmiding? To'g'risini aytaymi? Bellissimo Pizza Qurbon hayiti munosabati bilan juda ham zo'r setlar chiqaribdi. Agar ikkita katta pepperoni pitsa olsangiz, 8 ta cinnamon shirinligini sovg'a qilib beradi. Yana 188 ming so'mga. Agar bitta katta pepperoni pitsa заказ qilsangiz, 4 ta cinnamon shirinligini shundoq berib yuboradi. Attiga 94 ming so'mga. Yana доставка lari ham tekin. Shundan foydalanib qolay deb oldim. Bo'lmasa o'zim qilishni bilaman. Farizaxon, bolalarga qanday qaraysiz? Voy, to'g'risini aytsam, judayam bolajonman. Bolalarni yaxshi ko'raman. Xudo xohlasa, farzandimiz bo'lsa, нянька larga ham ishonmayman, faqat o'zim qarayman. Fariza, tur, bolaga qara, yig'lab yotibdi. Voy, man ham charchadim. Endi sizni navbat, siz ham dadasiz-ku. Bo'lmasa bitta нянька olib bering. Sen bolajon eding-ku, bolalarni yaxshi ko'rarding-ku, rosa zo'r qaramoqchi eding-ku. Voy, bolajonman. Ha, lekin temirmas ekanman, odam ekanman man ham. Charchadim. Zo'r ekansiz, zo'r ekansiz. O'l tirillatdi, bu ham bolani uyg'otdi. Tur balaqa. E, ishonmanglar, ey, bular hammasi tegvagungacha ekan. Birontasini gapiga ishonmanglar. Mayli.